Ha, meni saxovat pesha jiyanim Umidjonning maqsadlari bir dunyo edi. U o'zi tug'ilib o'sgan yurtini yanada obod qilish, qolaversa qavm qarindoshlarini boshini qovushtirish edi. Ammo ming afsus. Endi aka shuncha yil yo'q bo'lib ketib, endi hamma narsa tayyorgana kelibdi-da endi jiyan. Tushunmadim seni, bu nima deganing-a? Nima tayyor, nima tayyoriga keldingiz? U bola shu yerda tug'ilgan, shu yerda katta bo'lgan, turgan bir paytlar shuni bolacha ham deb. O'zing bilasan, mana necha yil bizaga berib qo'ydi. Sen ham shu joydan foydalandik, men ham foydalandim. Buna qilish kimdir? Endi umid kelishi yaxshi bo'ldi. Endi o'zimizni jigarimiz, o'zimizni farzandimizdek gap. Ukamga ham ruh shod bo'ladi. Endi aka, u ana kundagi gaplar nima bo'ldi endi? Hammamiz bir qarorga keluvdik va buni sotib hamma o'zini ulushini olish kerak edi. Endi nima plani nima endi? Bu kelib yana ketadiganmi? Yo'q, bu endi keldi endi, ketmas ekan. Bu sotish niyati yo'q ekan bu hovli. Yo'q, sotilmaydi. O'zim kelib yashayman, kerak bo'lsa quraman, yaxshilab ta'mirlayman deyapti. Otamning chirog'ini yoqishim kerak deyapti. Bu bilasanmi? Juda katta rejalarimdan kelgan. Hozir mana uyoqdan bu yoqqa chopib, yelib, yuguribdi. Kelganiga hech qancha bo'yoq, sexlar ochib tashladi. Yana katta-katta bir sarmoyalar kirgizaman dedim-ye. Yana bir kengaytiraman, ish joylarini tashkillayman deyapti. Bolani juda rejalari katta bu. Endi aka, gap bundoq, men ham hozir sal qiynalib qoldim aka. Bilasiz, anu boshlagan ishim, biznesim yurmadi. Kasot ketdi. Hozir o'shalarni joy-joyiga qo'yish uchun menga yaxshigina pul kerak. Hamon shundan umid qilib turuvdim. Sotilsa axir bir narsa qilamiz deb. O'ylab gapirgin bitta narsani. Qara, bu uy sotilgandan qancha pulga kiradi? Birinchidan. Ikkinchidan mana singillar oladi, u oladi, bo'ladi, sevilishimizni, merishimizni arzimagan pul bo'lib qoladi-ku bu. O'zi o'sha ishni noto'g'ri boshlagansan, men senga boshlayotganman. O'ylab ish qilgan. O'ylab ish qilgan dedim. Mana nima bo'ldi? O'xshamadi ishlaring. Endi bitta uyga ko'z tikib o'tirishing sen bilan bizga endi noqil. Ukamni ham ruhini chirqiratmaylik. Aka, ana endi men nima qilaman? Eting, bu qarzlarni qanaq qilib yopaman? Qatdan sarmoya olaman? Eting. Endi bir yo'llarni izlagin endi, sen ham yoshib olamasan, de aqlni ishlatgin. Maslahatlashaylik, bir yo'l topilib qolar. Umidjon atrofdagi qarindoshlarning yov qarashlarini bilib, sezib tursa-da o'z maqsadlari sari odimlashdan to'lmadi. Umidsizlikka tushmadi. U bor g'ayrat, shijoati bilan mehnat qilardi. How is your working going? U yerdagi ishlarimiz qanday ketyapti? Hammasi joyidami? Hamkorlarimiz O'zbekistondagi ishimiz haqida nima deyshyapti? Demak, sarmoyani tezroq kiritsin. Nima? Ha, ayni damda bizlar bilan 3 ta kompaniya hamkorlik qilmoqchimi? Ha, unda kutaman. Okay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Maykan joyiga bordingmi? Ha, borib keldim. Biznesimiz ham yaxshi ketyapti, qurilishimiz ham yaxshi ketyapti. Hammasidan bor xabardor. O'zing tekshirdingmi? Ha, o'zim tekshirdim. Yaxshi. Yaqinda biz bilan 3 ta yirik kompaniya hamkor bo'lmoqchi. Bundan keyin ishimizni yanada tezlashtirishimiz kerak. Tushundingmi? Hammasi joy-joyida bo'lishi kerak. Yaqinda ular biz bilan muzokara qilish uchun yetib kelishadi. Tushunarlimi? Xudo xohlasa ishlarimiz yaxshi. Yaxshi yurib ketyapti. Shuning uchun hammasini nazoratda ushlab tur. Hech qanaqa kamchilik bo'lmasin. Tushunarlimi? Tushunarli. Bora qol ishingga qara. Oyijon, uydamisiz? Voy, bolajon, assalomu alaykum. Ona qizimman, o'zim o'rgilib ketdim. Yaxshi, mana bolalarim qanday? Bolalaringiz tashab keldim, bugun o'zim keldim. Qoqib. Tinmaysiz, qo'yavermaysizmi? Men o'zim kelib yordamlashaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Endi sani o'zing ham ishing boshingdan oshib yotibdi. Tinchmisiz? Yaxshi o'tiribsiz. Rahmat. Choy ichasanmi? Ovqat sho'rvasa qo'ymaymiz, to'q. Oyijon, pul kerak edi menga. Juda ham zarur. Mendan pul so'raydi. Birontasi aytmaydiki, oyijon, mana demaydi ya. Beraman. Oyijon, rostsa ham zarur. Nimaga kerak pul senga? Zarurda.
Vay. A pul kimga zarar bo'lmadi? Hammaga zarar pul. Nimaga senga kerak bo'ldi? Uyda o'tiradigan odam bo'lsang, a kuyovim topib tutib turgan bo'lsa, senga yana nimaga kerak pul? Tushunmayman. A shu kuyovingizga kerak-da, oyjon. Chet elga ketyaptilar ishlagani. Shunga bilet olamiz. Voy, yurib turing. Chet elga qayerga bormoqchi? A ishlab pul topib keladilar. Voy, to'g'ri. Yurib turing, oyjon. Chet eldagilar bu yoqqa kela olmasdan dog'dayu, a u qayerga ketadi? O'zi erining qo'lidan hech qanaqa ish kelmaydi. O'zini eshigini bitta zulfinini tuzata olmagan odam chet eldan qanaqa qilib pul topar ekan? Tushunmayman. Endi yaxshi ish topdilar, oyjon. Bersiz berib turibsiz-da. Ana, chet eldan kelyapti. Kim? Kim keldi? Hali eshitgani yo'qmi? Yo'q. Kim keldi, oyjon? Umid kelgan. Voy, Umidjon keldimi chet eldan? Voy, oyjon. Voy, kecha uyimga chiroyli qutida sovg'a tashlab ketishgan ekan. Umidjon ekan-da unda jiyanim. Voy, baraka topsin. Biram xursand bo'ldim. Menga yaxshi xushxabar aytdingiz. Umrizo bo'lsin shu jiyanim. Juda ham. Qayerda ekan, oyjon? Yurgandir. Voy, ko'rish kerak. Borib ko'rish kerak Umidjon, oyjon. Voy, xursand bo'laverma. Mani hamma planlarimni, mani hamma rejalarimni barbod qilib tashladi. Mana shuni bitta o'zini kelishi. Oyjon, nimaga unaqa deysiz? Buncha yomon ko'rasiz Umidjonni? Yaxshi ko'rib qatga borardim. Unaqa qiziq ekansan. Shuncha yaxshilik qilib qo'ydi bizga. Kuyoviz ishlamaganda ham ko'rdingiz. Har oyda menga pul jo'natib, butun ro'zg'orimga yordam bergan mana shu jiyanim. Ja, maqta urmang. Ja, xolalaringni, opoqlaringni, kenaylaringni, amma xolalaringni yoniga kirib ketding-ku? Ular ham xuddi shunaqa ingi deydi. U senga yordam bergan bo'lsa, men uni o'yini poylab o'tirdim shuncha yil. Ha? Oqlab, ko'klab, men poylab o'tirdim. Oyi, nimaga unaqa deysiz? O'zini uyiku, Umidjonni. Aslida siz-ku butun foydasini ko'rdingiz. O'sha uyga ijarachilar qo'yib, jaraq-jaraq pullarni olib o'tirdingiz, o'chajon. Ovozingni. Unaqa demang. Unaqa yomon ko'rmang. Shunaqangi ha deb gapiravermang. Agar shu rejam amalga oshsa, bilasanmi, sen ham bir narsali bo'lib qolasan. Ko'p gapiraverma. Shuncha yaxshiligini ko'rdik, shuncha foyda ko'rdik. Unaqa qilmang, oyjon. Keling, yaxshi. Mash ko'rpalaringiz orasiga qo'llaringizni sekin-sekin bordir bu narsa. Hamma yo'qdi, bilasizlar. Bering, olib bering. O'sha yerda olib berardingiz-da. Qayerdan? Voy, joyni o'zgartirdingiz. Joyni o'zgartirdim. O'zim oyjon, yuring, kayfiyatingiz buzmang. Hech kim meni qo'ymaysizlar. Ay, Umidjon. Tuzumisiz ishqilib? Bizani ob-havolarga o'rganib qoldingizmi? Hammasi yaxshi. Ishlarni boshlab oldim, lekin nimagadir amakilarim, kenayimlari hali ko'rmadim. O'shanga hayronman, uyiga ham bordim, sovg'a-salomni olib bordim. Men borganimda nuqul ishda bo'lishadi. Yoki men yo'qligimda kelib ketishdimi? Ayo, kelishgan yo'q. Umidjon, sizni xorijdan kelishingiz hammaga ham xush yoqavermadi. Shu gapni bekor gapirdingiz-da. Nega xush yoqmaydi? Voy, adasi aytishim kerak. Bu uydan hammamiz foydalanib turgandik. Chunki sizlarni u yoqdan bu yoqqa qaytib kelishingizlar xayolimizga ham kelmagandi. Bu uyni ijarachilarini yaqinda chiqarib yuborib, sotuvga qo'ymoqchi bo'lib turgandik. Shuning uchun ham ularga xush yoqmayapti shekilli. Biza mana amakingiz bilan sizni kelganingizni juda ham yaxshi qabul qildik. Lekin qolganlar bilmadim. Shuning uchun kelmayaptimi? Sizdan shuning uchun xabar olmayaptimi? Balki shunaqa bo'layotgandir. O'g'lim, siz xafa bo'lmang. Ular hammasini bir kun yig'amiz. Xudo xolasa ko'rishib, bemalol gaplashib olasiz. Nimaga sotuvga qo'ymoqchi bo'ldinglar? Sotuvga qo'yishdan maqsad shunaqa bo'lgandiki, pulni, uyni pulini hamma bo'lishib olib, ikki xona dom olishmoqchi edi hammalar. Dom. Shunga hammamiz kelishib turgan edik. Endi o'zing kelib qolding. Albatta bu sening uying. Ukamdan qolgan uy, buni hammasi o'zing hal qilasan-da endi. Amaki, bu uydan maqsadlarim boshqacha. Bu uyni sotish niyatim yo'q. Xudo xolisa, bu yerni boshqatdan qurmoqchiman. Bilasiz, dadamni chirog'ini yoqmoqchiman. Juda yaxshi.
uy kerak bo'lsa, qancha uy kerak bo'lsa, men top beraman. Faqat bu uyni sotibmas. Alo. Nima bo'ldi? Topilmadi? Harakat qilinglar. Bo'pti. Voy bolam, salomam bermasdan kirib ketding, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Va alaykum, nima bo'ldi senga? Chetelga mol jo'natdim-ku. Ha, xabarim bor. O'sha bir oy bo'ldi mana dam dom daraksiz yo'q bo'lib ketishdi. Yo'q, mol ham yo'q, inson ham yo'q. Qizoqmisan? Mana shu imkoni bo'lmayapti. Voy, topilib qolar, o'libdimi? Qayta osmonga chiqib ketmasdi-ku. Bir oy bo'ldi, ona bir oyda borib kelib bemalol ulgurib bo'lardi. Tanışmadı o? Endi qanaqa tanış? Bozordan tanışdik. Şunu ham eplamadingmi? Bitta tovarni jo'natib, o'shani ham qaytishini kutmasdan. Ahvolingni qara. Nima qildingiz? Nima qildingiz menga? Hovliga ishonib qo'yib, shuncha qarz oluvdim. Hovlini ham egasi chiqib o'tiribdi. Endi nima qilaman men? Nima ilojini qilishim kerak? Bir ertaga qarzlarini so'rab keladi odamlar, katta-katta qarzlar. Hozir telefon qilib aytaman. Qaytdan kelgan bo'lsa o'sha yerga ketsin deyman. O'shani orqasidan meni oilam barbod bo'ldi. Meni bolam shunaqangi og'ir kasal bo'yapti deyman. Agar meni bolamga bir narsa bo'layotgan bo'lsa, sallarni men qo'ymayman deyman. Men hozir amakinga telefon qilaman, uni rasvosini chiqaraman. Qanday qilib qaytib ketganini bilmay qoladi. Mana shunday qilaman men, bilib qo'ygin. Ha, meni shunaqangi qarzlarga botib ketgan. To'xtang ona. Ona siz katta qarzga botganlarimni, shunaqa qiyinchilik bo'lganini siz yotig'i bilan tushuntiring. Balkim insobi bo'lsa o'zi qaytib ketar. Balkim shuna bo'larmikin? Balkim ona. Balkim rahmi kelar. Balkim sotishga ham ruxsat berar. Ha, bularni qarzi ko'p ekan. Qiynalibdi deb yotig'i bilan. To'g'ri aytasan. Bo'lmasam men u yoqda amakim bilan borib uchrashaman. Telefon gap emas bu. To'g'ri, to'g'ri. Ha, boramanda yig'layman, siqtayman, xullas hamma mahoratimni ishga solib, men aytaman, shuna qiynalib qolganimizni. Bu qolar balkim bu narsa, bola. Boring, yotig'i bilan. Bo'lmasam sen o'zingga qaragin. Xo'pmi? Men ovqat qilib qo'yganman, bolam. Hozir men bo'lmasam ustuvoshni shunday almashtiraman-u, amakinikka borib gaplashib kelaman. Xo'pmi, bolajonim? O'zingga qara. Ha, o'zingga qara. Yaqin kunlarda bu uje qurilishni tugatamiz. Bu qurilish, ha, mana buni. Buni bo'lganimizdan keyin o'sha plan bo'yicha bu yoqdagi ishlarimizni davom ettiramiz. Hozir reja bo'yicha ishlab ketyapmiz. Qisqa fursatda uje tugatsak bo'ladi-da. Ishlarimiz yaxshi ketyapti, Salim aka. Yaxshi. Nima siz? Tezlashtirib yubordik-a, xudo xolasa ishchilarimiz yaxshi ishlashyapti, Salim aka. Shavkat aka, bu ishchilarni kayfiyatlari yaxshimi? Hammasi xursand, ajoyib, ishidan mamnun. Hammasi o'zining mutaxassis ishini qilyapti. Bizdan xursand asosiysa. Eng yaxshi mutaxassislarni yollash kerak bundan buyog'iga. Xudo xolasa, keyingi qurilishlarni ham, keyingi ishlarni ham yaxshi bo'ladi hammasi. Mana uyaltirmaymiz degan umiddamiz bu jon. Tavkat aka. Bo'lmasa siz ishchilarga qarang. Xo'p. Tushlik hammasi joyida bo'lsin. Hozir biz ham boramiz. Xo'p. Oldingni xijolatdaman jiyan. Oldingi qilgan ishlarimdan o'zim uyalmayman. Shunga bo'lgan ishlarni unutsang deb. Aka, boshlagan ishimdan xabaring bor, boshlagan bizneslarim o'xshamadi. Qilgan ishlarim yurishmadi. Mana shuncha ishlardan keyin ham akam deb turib yoningga olding, baringa totding, mana shunday ishni berding.
کم بگنم یو منه شوندن اوزم خجالت دارم سلام اکی بلن سلام من الله قشن اونت کهم من ای و سیزگی هم مسلقت برردم اسلامه سیز منه بو باشدگن اشلرمز بویده یقنده یعنی بر اش باشده ایمز یک کمپانیاله بز بلن یعنی شرط نام بکلمه خدا حالسه او اشمز اولا اویمز بیزنس مرکز بولده انا اوش اشلیم سیز قولیزه بولده Şimdi bu işlerini unutayım da itibarını ben işe karatayım. Vay balamın şu ahvalda kurum, ben gülsem Akecan, ben gülsem şu oğlum şu ahvalda kurum. Oldu oldu, yıkılamayın, özlü kolyo alın. Ne kadar ilacını topağımız, ilacı topağımız. Beni bitti ümidim, ümitte, ümit hiç kaçan bunu kadar derslerine cigarsilikke karab türmeydi o. Yordan bir adı. Kılar mı ki ne, yordan bir adı. Yordan bir adı, yordan bir adı. Yordan bir adı. Ben topağımın... Bana da bana şuna kanki... Demleyelim, o şeydi olmuş kaldı Ake. Yok. Ümitke çüşüntüreyim. Akecan. Elbette çüşüntüreyim. Yordan biriyim. Çüşüntüreyim. Oğlum şu ahvaldan çık gitsin. Onu bu ahvalda ben kurganımdan kurak. Ul geldim yaşa. Oldu oldu, çüşündüm çüşündüm. Özlü kolyo alın. Bir ümitle gebleşeyin için. Oldu oldu. Özlü kolyo alın. Ha mı cancı ya? Ya, assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Yaxşımı sən? Salamat mısınız? Sağ olun. Yaxşı geldiniz mi? Bir zodak koymadıyım ama ki? Yok. Hamasız joyda mı? Çakırgan eken sən. Ha, sizge gapım var ama ki. Kelin oturalıyılık, bemalarla gaplaşalım. Ha, ha. Hani? Ha, ha. Kana. Kana ama ki? Kana ilahı amin. Tişli, hatır cemlik. Sağlı salamat diye birsin. Allah uzun bir elinden sıkmasın. İlahı amin. Allah hikmet. Ha Cihan, işlerin yaxşı mı? Rahmet. Çarşama yapsan mı? Rahmet. Kurdum, Cihan, işlerini boşta yapsan. Şuna kadar. Uyuz yaxşı mısın ama ki? Ha, yürümümüz indi, Cihan. Az yine şu taşla bu kalıp. Ben bunu işittim ama ki. Biznesiz, kasat köpçür attı, karz bu koyan egensiz diye işittim. Ben yıkarayım ama ki, sıkılmayın. Ben bormen. Xudo xohlasa men sizga yordam beraman o'zim. Juda ham katta pulni bu sarmoyani shu ishga tikkandim. Uni joyiga qo'yish uchun juda katta pul kerak, jiyan. Endi juda ham boshim qotgan. Hozir nima qilishimni bilmay qoldim. O'sha katta pul deganingiz bilan, shu pul bilan bitsa bo'ladimi, bitadimi shu ishingiz? Bo'lmasa amaki bundoq qilamiz. Sizga bir Kiçkine gidin, sovgan var. Hop. Bana bu kiçkine sovgasız ya, ama ki. Bunu kurup çıkasız da, bana fikir icatçıyız burada. Ya, bu hammasın benim namım göçülgen mi? Haha, sizin namınız göçülgen mi? Yakında bir biznes başladım, haberiniz var mı yok mu bilmiyim ben. O'sha biznesim bugundan boshlab endi sizniki, amaki. Endi sizni boshqaruvingizdagi biznes bu. Xavotirlanmang. Hammasi tayyorlangan. Ishchilar hammasi olib bo'lingan. Xudo xohlasa ertaga borib ofisda o'tirib nazorat qilib tursangiz bo'ldi. Pulni o'zi keladi. Ana o'sha aytgan muammolaringizni mana shu biznes xudo xohlasa hal qiladi. Sen beni uyaltırıp koydun ki o. Bereke top. Cihan. Amediğini versin. Rahmet. Fakat... Ben ne yapamaz mısın Cihan? Ya koysa isteyeceğim ki. Ne iyi hafı bulamam. Aksinçe. Sıla benden hafı bulmasıyla, benden razı bulmasıyla şunu uz yeterli. Ağırlık koymadım belki çakırıp. He yok, yoklap kapsam ki, tinçli mi? Tinçli. Gördüğünüz bana böyle iş başladık. He, çıralı sekli açıp sen. Yoktu mu sizge? Elbette. Asartimentimiz hem kop. Hazır işçilerimiz kim? Artık 10'tı. Şunu 100'te kımaksınız. Allah'ın adilini versin. Rahmet.
Aka o'z aslida siz chaqirishimdan maqsad sizga bir taklifim, sovg'aman bor. Xo'p. Mana shu sex ko'rib turibsiz. Ha. Bu sex endi sizga aka. Hazirlashma aka? Yo'q, hazirlamas aka bu. Mana shu sex endi sizga. Sizni boshqaruvingizga o'tadi. Endi bu yog'iga yaxshilab yuritishingiz kerak bo'ladi. Mana shu katta sex ha? Mana shu katta sex. Aka. Odam qarang, hayajonlanmang, hammasi joyida aka. Xudo xolisa, bilaman siz eplisiz aka. Bu ishlarni oldin ham qilgansiz. Keyin eshitishimcha qarzlaringiz bor ekan. Ha. Biroz qarz bo'lib qolibsiz. Aka uni o'ylamang. Bugun ham bu qarzlarni yopib beraman, xudo xolisa. Aka, uka sen farishtamisan, tushunmadim. Nimaga? Yo'q. Men juda hozir nima holat yuz hazillashma uka. Hazilmas. Aka bu bir qismi. Xudo xolasa ana endi mana bu kaltam sizga. Buni mashinada tashqari turibdi. Uka bir farishta bo'lding-ku hayotimga kirib kelgan. Rahmat senga uka kattakon. Aka, tinch bo'ling. Qadirdonimsiz aka. Menga mana yonimga mana shunday ishonchli yaqin insonlarim kerak. Sen to'g'ringda noto'g'ri fikrda bo'lganimiz uchun jonga kechir. Hammasi joyida aka. Uni esingizdan chiqaring. Uka hozir hayajonim juda kuchli hozir. Buni onamga aytmasam bo'lmaydi. Boring, kenay bilan gaplashing. Mashinani minib olib boring. Keyin aka, ertalabdan ishga chiqishingiz kerak. Bu joyni yuritishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi uka. Qarzlaringizni o'ylamang, qarzlaringizni hozir qutirib olamiz, xudo xohlasa. Ukajon, kattakon rahmat. Rahmat senga ukajon, kattakon. Umring uzoq bo'lsin. Uka, bo'lmasam men onamga tez yetkazmasam bo'lmaydi. Uka, o'zingni ehtiyot qil. Rahmat kattakon uka. Yaxshi etib oling. Qarayr. Ona. Voy voy. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi keldingmi? Xudoga shukr. Yaxshi, rahmat ona. Xursandsan bolam? Ha, nima bo'ldi? Bordingmi? Bordim ona, ko'rmaysizmi Umidni? Mana qarang, sex bilan mashina sovg'a qildi menga. Qarzlarimni ham yopib bordi. Mashina? Ha, ona. Qarzingni ham yopdimi? Qarzimni ham yopdi ona. Aldama. Mana ona roz hammasi. Hozir meni yuragim yomon bo'lib qoladi. Yo'q, yo'q, ona rost hammasi. Shuncha pul ko'p ekanmi? Oh, O'zbekistonga katta ish qilgani investitsiya kirgizib, mana katta-katta qurilishlar qilayotgan ekan. Menga qara. Amaki aytib turgan, mana bu sarmoya olib kiradi degani shu ekan-da. Katta investor bo'lib kelibdi u bizaga. Katta-katta qurilishlarni qilayotgan ekan. Hamma qarindosh urug'iga ish joy hammasini zo'r qilib beribdi. Senga nima dedi? Qanday kutib oldi o'zi menga shuni aytdi. Zo'r kutib oldi ona, zo'r aka deb hurmatimni joyiga qo'yib. Voy tovba, voy Allohdan o'rgilay. Ana ya, men qiynalganimni aytgan edim. Emin aka aytgan ekan. Aytibdilar ona, aytibdilar. Mana Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi ona. Voy tovba. Bolam, bilasanmi? Endi makkam etagini ushla. Ha, bir qadam ham jilma. Voy, buni bizga Alloh jo'natdi. To'p-to'p ko'rona. Voy, shunaqa. Amaking shunaqangi, o'zi amaking yomon odam emasdir. Na. Men bilaman. Men yosh kelin bo'lib kelganimda ham amaking shunaqangi mehribon odam edi. Opoqing ham yaxshi odamlar edi. Farzandi yaxshi chiqibdi-da. Qaragin. Hozir bo'lmasam bozorga tush. Yangi go'sh oldim. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi ona. Hamma yog'im tayyor. Xo'p bo'ladi. Shuni oshdan bilan qozoni bilan ko'tarib oboramiz. Ona, uyga chaqirsak-chi? Bolam, uyga men boshqacha qilib chaqiraman. Uni bilasanmi? Uni hozir bitta o'zi. O'shaning uchun hozir amakilarni ham chaqiraman. Opoqilarni ham chaqiraman. O'sha yerda hovlida o'tiramizda amakini arvohlariga bitta Qur'on o'qiymiz, bola. Iloh. Ana undan keyin oilasi kelgandan keyin uyimizni to'ri ularki bolajonim. Inshaalloh, inshaalloh. Bor, bora qol bolajonim. Xo'p bo'ladi onajon, yaxshi o'tiring. Xo'p bo'ladi onajonim, xo'p. Yaxshi. Yaxshi go'sh olgin bolam. Xo'p, xo'p onajon. Menga qara. Ko'proq olaver. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Voy, tovba. Qareylar-a.
nima deb aytaya? Shu qilgan yomonligimga voy Alloh meni kechirgina. Voy shunday nima gapirishdi ham bilmayman. Voy o'g'lim kelguncha men so'zlar to'rg'ab qo'yay. Voy sog' bo'l. Voy. Aka, nimaga o'zi chaqiribdilar Umidjon bizni bu yerga? Umidjonni hozir o'zi keladi. Chaqiraman, telefon qilsam keladi. Ha, yaxshi, yaxshi. Kelsa hamma narsani yotig'im bilan tushuntiradi o'zlari. Voy opa, ajoyib bola bo'pti-da. Buni ota-onasi shunaqa tarbiya qilgan ekan, hayron qoldim uni qilgan ishlarini ko'rsangiz. Voy meni bolamni shunaqa ko'klarga ko'tar. Opa, ko'rdingiz u kecha borgan. Men aytmang. Voy o'zim o'rgilay. Ilohim omatini bersin shu balani. Shunaqangi omatli, shunaqangi chiroyli oilali farzand bo'pti-ki, uni mana suratda menga ko'rsatdi-da. Telegramda xotini bilan gaplab, biroq xursand bo'lib ketdim deng. Umidjon telefon chaqirsam men. Chaqiring, chaqiring, chaqiring. Keladi, bemorol gaplashib olamiz. Hozir mana, hozir. Hayır, siz de olmasın. Hopa, siz de olmasın. Sen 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 de olmasın. Telefon qildim. Hozir Umidjonimiz kelib qopti. Hozir kiradi hozir. Hozir kiradi, bemorol gaplashamiz. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom, bolajonim. Assalomu alaykum. Voy, o'zim o'rgilay. Assalomu alaykum. Kesanaman. O'zim o'rgilay bolam. Yaxshi keldingizmi? O'zim o'rgilib ketay. Bo'ylaringizda ko'z tegmasin bolam. Ilohim, Xudo xohlasa. Yaxshi keldingiz. Joylari jannatda bo'lsin. Jonim, sog'mi? Ichlaring yaxshimi? Kesanaman. Keldingmi jigarim? Ilohim, sog'sin. Ilohim, yaxshi keldingiz. Ko'ring, mana hammani qo'ydi meni. Bemorol gaplashib olamiz endi. Rahmat. Mana shunday hurmat qilib kelganingiz uchun sizlarni yig'ishimizdan maqsad dadamda bir orzulari bor edi. Ha. Ya'niki opa-ukalarimni, amakilaring, ammalaringni bir joyga yig'gan. Hammasini bitta hovliga yig'gan. Borishlik kelishligimizni davom ettirgan degan bir maqsadlari bor edi. Ilohim ko'rsatdi. Rahmat. Joylar jannatda bo'lsin, ilohim. Siylay rahmat. Amin. Qarang opa. O'ylab ko'rdim. Juda uzoq o'yladim. Shu o'z vatanimni ulatishim kerak ekan. Baraka, albatta baraka topgin. Qolaversa, sizlar bilan mana shu hamjihatlikda, mana shu hovlida birga bo'lishni xohladim. Xorijdan kelganim sizlarga ma'qul bo'ldimi, yo'qmi, to'g'risi bilmayman. Voy, nimaga unadingiz, bolam? A sizni kelganingizdan keyin biz xuddi akam tirilib kelgandek bo'ldi. Voy, bizning ko'ngillarimiz ko'tarildi. Bunaqangi yordamni hech kim bermaydi. Seni ko'rib shundoq xursand bo'ldim. Xuddi ukam bo'lsa. Umring uzoq bo'lsin, tan joning sog' bo'lsin. Mana mana shu uylarni ham mana Alloh o'zingga buyursin. Bizga qancha foydalandik. Boshqatdan qurib solasanmi, shunda yashaysanmi? Ukamning chirog'ini yoqib o'tirsang, biz xursand bo'lamiz. Sizlarni ko'rib otamni, onamni ko'rganday bo'ldim. Muqaddas kitoblarimizda ham aytil marhamat qiladiki, ota-onang o'tib ketganda agar ularga yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, ularni shu holidan o'rtoqlaridan xabar olib turgin deydi. Mana biz mana dadangiz o'rtoqlar sifatida keldik. Mana dadangiz o'rtoqlar barchasini xabar olibsiz. Mana Xudo Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana bundan keyingi ishlaringizga ham albatta o'ngidan kelishim vaqt qolamiz. Rahmat sizga ham. Xudo rozi bo'lsin. Allah'ım Umidjon, umringiz uzoq bo'lsin. Siylay rahim qilib kelibsiz. Ota-onangizning so'zlarini yerga qoldirmabsiz. Taningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Qarindosh urug'larni ichida qayg'u bo'lmasin. Allah'ım yurtimiz tinch bo'lsin, dunyo tinch bo'lsin. Kimlar bor o'zgalar g'amini yeydi? Kimlar bor faqat o'z manfaatini ko'zlaydi? Umidjonning bu xatti-harakati barchamizga dars bo'ldi. Biz avvalambor tinch va osoyishta vatanimizda umr guzaronlik qilishimizga, bozorlarimiz to'kin sochin bo'lib, dasturxonimiz turli xil ne'matlarga to'laligiga, eng muhimi esa
Yurt boshida odil, xalqparvar inson rahbarlik qilayotganiga shukronalik keltirishni yana bir bor eslatib qo'ydi. O'ylaymanki, bu hikoyam boshqalar uchun ham ibrat bo'ladi. Shu yurtning fuqarosi bo'lganiga shukronalik keltiradi. Maktubimni e'tiborga olganingiz uchun oldindan katta rahmat. Omon bo'linglar. Maktub egasi Oydin opa shu so'zlar bilan nomasiga yakun yasabdilar. Haqiqatan ham shunday to'la-to'p zamonda o'q ovozlari-yu baqir chaqirlardan yiroq osmoni musaffo noz ne'matlari bisyor barakali yurtning fuqarosi bo'lish faxr tuyg'usini uyg'otib, shukronalik hissini orttiradi. Ilohim, yurtimiz tinchligiga ko'z tegmasin.